Umr qancha berilgani noma'lumda. Yaqinda Abdug'afor Mahdum Hazratlari degan biz tomonda bir yaxshi inson bor edi. Vali zot meni katta otamning shogirdlari. O'sha kishi 98 yoshlariga borib omonatni topshirdilar. U kishi ko'p yaxshi inson edi. Alixon Tora Sog'oniy Hazratlari safdoshlaridan Usmonxon Alimov Hazratni ustozlaridan o'zlar borib janozani o'qib berdi. Shu kishi 90 mana endi qamari yil bilan hisoblab endi 98 deyapmiz. 95 bo'lami, 96 bo'lami farq yo'q. Shu yoshga kirib 5 vaqt namozini tashlagani yo'q-da, 30 kun ro'zasini tutib berardi har yili. Eng qizig'i oilaviy do'stimiz, ko'p boraman. Mana ko'p uzoq suhbatlashamiz, sirdoshlik bo'lib qolgan bu inson. Har doim borsam ko'z oynaksiz Qur'on Karim o'qib turardi-da. Bir kun borsam muxtasar o'qiyapti ekan. Keyin Qur'on Karim tushunarli. Yoshi bir 100 ga yaqinlashib qolgan odam, borgan odam masala so'ramaydi, faqat duo olishga boradi-da. U paytda u odamni unaqa o'rintirish ham kerak emas. Lekin olgan bilimini takrorlab rahmat. O'zini usti doimiy ravishda ishlab 100 yoshga yetgan bo'lsa ham muxtasar takrorlab virdini, kundalik virdini tashlab qo'ymaganiga tan berib yorganman o'sha paytda. Shu kishi Xudo bir ko'p fazilatlar bergan zot edi. Har oy bir yigit mashinasida hammomga borib kelar ekanda. Shunda oxirgi oy borganda aytgan ekan, "Bolam, bu safar oxirgi kelishimiz, boshqa kelmaymiz." deb aytgan ekan. Vafotidan bir kun oldin Sergelida Ma'rifota degan masjid bor. Shuni imomi Eshmurod qori degan, u kishining nevarasi bo'ladi. Juma kuni qazo qildilar ertalab. Bir kun oldin payshanba kuni chaqirgan. Chaqirdilar-da. Juma kuni ertalab hamma qarindoshlarni yig'ib, suhbat uyushtirib, haqqiga bitta-bitta duo qilib, keyin tahoratni yangilab, yangi kiyimlarni kiyib, joynamoz tushib, haligi shu nevarasiga qarab, ertaga meni janozam keladigan jamoatga mendan salom aytinglar deb. Shunday yuzini qiblaga qarab, kalima shahodatni aytib jon berib yubordi. Hech bozordan go'sht o'zi olmasdi. Nimaga olmaysiz deb so'raysa, men hozir borsam, "Ey hoji bova, keling, keling" deb lahm joyidan zo'r qilib solib berishadi. Oddiy xalqqa esa shu pulga suyak bilan solib berishadi. Men qaysi yuz bilan oddiy xalq suyak bilan yetganda men go'sht bilan yeyman. Men kim bo'lman deb aytardi. Vaholanki u inson o'sha narsaga loyiq bo'lsa, o'zini kamtar olardi. Shu insonni mana masalan vafotiga halim karantin bo'lib qoldi, lekin shu butun Markaziy Osiyodan shunaqa odam oqib keldi, juda katta janoza bo'ldi. Endi qaraysiz, mana umr deysiz-da, arzirli umr deysiz yashashga. Ya'ni o'z prinsiplariga sodiqlik, qariman degani yo'q, vaholanki uzrli edi. Shu qari yosh katta bo'lsa yoki kasal bo'lsa ro'za tutishga uzrli holatlarda ham 30 kun ro'za tutardi. Iftorlikda ko'rishib qolsak, "Hoji bova, ro'za qiynab qo'ymayaptimi?" desam, "Yo'q" deydi. "Nimaga qiynaydi?" "Ro'za kayib-ku" deb hazlashib qo'yardi o'ziga. O'sha insonlarni 100 yoshigacha o'z prinsiplariga sadoqatli turganini, har kunlik virdini takrorlab uzmay turganini ko'rib, mana talib yerimda ta'limni o'qigansizlar, qanchaligisi baland ekan. Endi ular olim zot edi. Ya'ni vaqt berilgan ekan, nima uchun berilgan degan savol berish kerak edi avvalo.